Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kanalimizga obuna bo'lishlaringizni. Bugungi videorolikimizda Onyx avtomashinasini probegini aniqlab berganmiz. Onyx Trekkerni probegini aniqlasa bo'ladi. Hozirlar ko'rsataman aniqlashni. Turganlar shu Onyx mashinamizni sotib olgan ekanlar. Probegi aniqladik. Toshni chiqdi. 00 toshni o'zi bo'ldi. Ko'rib turganlaringiz yana 17679 kilometr ko'rsatib turibdi. Ekranda rasmini qo'yaman. Bu telefonda aniqladim, shuning uchun ko'rsatib bilaman. Shunda ekranda aniqladim. Mile chiqdi. Mile bu amerikanskiy kilometrni o'lchaydigan narsa. Amerikada mile deb o'lchanadi, bizda kilometrda. Shuning uchun mileni kilometrga o'zgartirib chiqarganimizda shu 17679 kilometr chiqdi. 00. Görüp turganlaringizning bedayna 10985 toshga 73 mile chiqdi. Shu mileni biz kilometrga o'zgartiramiz. Shu azina Google'a o'tamiz. 10985 73. Yerimizda yana kilometr chiqdi. Kilometrimiz yana 17678 kilometr chiqdi. 64 kilometr. Görüp turganlaringizning bu tablomuzda 17679 chiqdi. Ko'rib turganingizdek, bu o'zgarmagan, haqiqiy o'zini yurgani Onyxni. O'sha probeg aniqlash xizmatimiz bor, bemalol murojaat etaverasizlar. Onyx Trekker mashinalarimizning kilometr aniqlash xizmatimiz bor, bemalol murojaat etaverasizlar. Ko'rib turganlaringizdek, Onyx Trekker bu odamlarga shu videoni tashakkur qilinglar, manfaatli bo'ladi. Ya endi sotib olacak odamlarga bemalol Onyx Trekkerlaringiz bo'lsa, boshqa Cobalt, Sobol, Gentra, boshqa mashinalaringiz bo'lsa ham probeg aniqlash xizmatimiz bor, bemalol kelaverasiz.